Efektu studiyasida Davron Hasanov, assalomu alaykum. 27-oktyabr kuni kechki payt prezident administratsiyasi rahbari Sardor Umurzoqov O'zbekistonning turli hududlaridagi gazdan uzilgan issiqxonalar egalari bilan uchrashdi. Soat 21:00 da Vazirlar Mahkamasida boshlangan muloqot 23:30 largacha davom etgan. Hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati 700 gektardagi 268 ta issiqxonani tabiiy gazdan uzib qo'ygan. Buning oqibatida 70 ming tonna hosil, 30 ming dollarlik eksport yo'qotilishi, eng asosiysi gazdan uzilgan issiqxonalardan band bo'lgan 10 mingga yaqin aholi ishsiz qolishi mumkin. Shuni inobatga olib, Sardor Umurzoqov Energetika vazirligiga gaz ta'minotidan uzilgan barcha issiqxonalarni bir kun ichida gaz bilan qayta ta'minlash bo'yicha topshiriq berdi. Topshiriq berilganiga bir kun ham o'tmasdan barcha viloyatlarda gaz ta'minotidan uzilgan issiqxonalar qayta gaz bilan ta'minlanmoqda. Jarayonlarni batafsil Effectus ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib borishingiz mumkin. Eksport masalasi turibdi dolzarb. Bizga har bir dollar, har bir sent, har bir kilo, har bir dona mahsulot nima deydi? Suvdek, havodek kerak. Mana hozir eng dolzarb mahsulot pishayotgan paytda issiqxonalarda. Faqatdan issiqxonalarni gazdan uzishimiz. Bu qaysi davrda yashayapti? Davlatimiz rahbari kuyunib, inson qadri deyaptilar. Bizda qani inson qadri? Tadbirkor qadri qani? Kiritilgan pul qadri qani? Qaysi bir issiqxonachini dardi eshitildi? Qaysi bir tadbirkorni muammosiga yechim topildi? Faqat bu yoqqa bor. Toshkentga kelgan kechagi mana tadbirkorlar hududlardagi gaz ta'minot tashkilotlari tomonidan umuman ogohlantirishsiz. Hozir bulardan so'rasangiz, ogohlantirganmiz deydi. Qanday ogohlantirgansizlar? Borib ogohlantirib chaqdi uzgan gazni. Eng yomoni, ko'p tadbirkorlarimiz oldindan pulni ham to'lab qo'yganlar. Gazni shartli uzish holatlari albatta haqqoniy, adolatli e'tirozlarni bu vujudga keltirdi. Yana nimamish tadbirkor yomon. Teplitsachi yomon. A kim yaxshi bo'lmasa? Zo'ravonlik qilgan gazni xodimchasi yaxshimi? Pastdagi. Eng nima deydi? Javob bera olmaydigan eng zaif xatlarni biz qurbon qilishga ahd qildik. 1,5% gazni mayli hisob qildik. Buni hisobiga eksportni o'ldirdingiz, ishchi joylarni o'ldirdingiz, kreditni olgan hammasi kreditni to'lolmaydi. Bankrotga uchratdingiz. Nima qiladi bular? Kim bunga javob beradi? Man bekorga hozir davlat xavfsizlik xizmatini rahbarlarini ham chaqirmaganman. Bu davlat xavfsizligi tahdid qilyapti. Noto'g'ri. Buni kim ertaga tiklaydi? Eksport davlatga kim tiklab beradi? Daromadni tadbirkorga kim tiklab beradi? Kreditini kim qaytarib beradi ular uchun? Nechta viloyatda uzildi? To'xtatdi, yetib bormadiga. To'rtta viloyatda. Qaysi viloyatda? Gapiring. Asosiy uzilgan viloyatlar Buxoroda ko'proq uzildi. Yana shu o'rta deydi. Yana Samarqand. Yana Toshkent viloyati. Mana shu to'rtta viloyatni hudud gaz boshqarmasining boshliqlarini, demak, saytlar sizga topshirdi. Sizga hisob qolardingiz. Bahodir To'xtamishevich. Va demak, nomadda to'g'ri sizga, bosh prokuror. To'rttasini bütün hozir o'rganasiz qilgan ishini nimaga asosan qildi? Faoliyatini tekshirib berasizlar. Tekshirib berasizlarda agar jinoiy bitta kichkina jinoyat alomati bo'lsa, so'ramasdan jinoiy javobgarlikka tortasizlar hammasi. Qonun doirasida. Menga yozib beribsizlar, ogohlantirish, qaysan, qanaqa qaysan, qanaqa ogohlantirish. Просто так бросаться турмасын деп. А показаниены агар рахбарыга берсе, рахбарын ям портар. Раис му, мавын му, ким болшына қатый назар. Хозыр ин яманы, ин яманы. Бу ұсықханаларды, фақат кені мат қазы тілгі оған ұсықханаларды. 10 минтеге яқын ақалымыз дайми дарамат білен тамырленген, ішчі жой білен. Улар ма білен? 10 mingta odam degani har bittasini oilasida 4 ta 5 ta odam bo'lsa 50 mingta odam degani. 50 mingta norozi,
Yerlik mintası kambagallık derecesi düşüp getirdi. Yerlik mintası ertege köçeye çıkardı. Nima kerek, kimge kerek bu? Bizdagi mana bu gaz zapravkalarga qancha o'g'irlanib gaz sotilyapti. O'zi vaqt keldi, buni hammasini ko'tarish kerak. Ko'tarib hammasini jinoiy javobgarlikka tortish kerak. Hammasi qonun oldida javob berish kerak. Qachongacha bular gazni o'g'irlaydi? Mariyamda halol peshona terini to'kib, halol mehnat qilib, riskga borib, kredit olib, uskuna qilib haliga olib kelib, ishxona qilib, mahsulot yetishtirib, halol mehnat qilayotgan odamlar ularni orqasidan 10 mingta odamni qozon qaynayapti hozir. U faqat to'xtatilgan ham to'xtatilmagan qancha bor. Ha bular demak qiynalish kerak, nonsiz qolish kerak, kambag'allikka tushib ketish kerak. Hammasi ko'tarildi. Zapravkani ham, boshqasini ham ballamas bo'lmaydi bu hammasi. Kim bo'lsa ham qat'iy nazar. O'g'irlangan gazini tiyinigacha tiklatamiz. Masalan qanday ish bo'ldi? Ularga sardobdan 48 tani uladik, hozir ulash davom etyapti. Sizda manzilli ro'yxat bormi shularning hozir? Sardobdan hammasi bor. Shular 32 ta Qoraqalpog'istonda, 12 ta Andijonda, 2 ta Buxoroda, Jizzaxda 23 ta, Qashqadaryo 38. Xonalarda aytayapman, ertaga ulanadigan xonalar. Siz menga burun kafolat xatini yozib berasiz. Xo'p, tagiga ro'yxat ham bitta tiklisdan nom bilan yozib berasiz. Bittasi qolib ketsa lekin mandan xafa bo'lmaysiz. Ta'minotimiz qayta tiklandi. Juda ham xursandmiz. Hozirda mahsulotlarimiz chiqishni boshlayapti. Xalqqa taqdim qilamiz. Bundan juda ham xursandmiz. Davlatimiz rahbarlariga katta rahmat. Minnatdorchilik bildiramiz.